Salom, obunachilar, sizlar bilan men, o'sha men. Bugun bizlar mana buni ikkinchi qismini olamiz, obunachilar. Shuning uchun layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Va bizlar uzoq kutilmagan holda videoni boshlaymiz. Obunachilar, esinglarda bo'lsa, biz birinchi qismida ikkita joyga bordik. Bugun bizlar bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, sakkizta joyga boramiz, obunachilar. Shuning uchun layk bosib qo'yinglar. Начинать, bu yerga borish ketdi. Ayni shu payt yetmay turganida xato qilib qo'yaman. Mayli, ketdik. Quloq qo'yib ketaveramiz. Ha, esdan ham chiqib ketibdi eng muhim narsa. Obunachilar, kanalga layk bosib qo'yinglar. Birinchi qismida nima edi? Bir ikkita kishi layk bosibdi. Bu obuna bo'libdi. Bu juda sharmanda-yu. Layk bosib qo'yinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Ne videolarni tezroq ko'rishni xohlasanglar. Obunachilar, to'xtab, u videoni o'chirib turishga majburmiz. Voy, gipnoz. Shuncha narsalarni o'lgani uchun tashlab ketdi. Ming afsuski. Ay, mayli. Endi boshqa yo'l ham yo'q. Shuncha 1 milliard soat kovlagandim bu toshlarni. Endi hammasi pastga yo'l oldi. Ay, mayli, xavotir olmaymiz. Chunki men xohlaganimcha qulaman. Qancha daraxt o'sib chiqibdi. Qo'yamiz, bu yerga boramiz. Bitta joyga, shu yerga bormaymiz, obunachilar. Video tugamaydi. 2 minutlik video olish bu olmayman. Yana bir ikkita joylarga emas, hammasiga boramiz. Ikkinchi qismidan hammasiga boraman. Meni anchagina vaqtim ketadi buning uchun. Qo'yamiz, qo'yamiz, qo'yamiz. Bor, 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 bor. Cho'chqachalar bor ekan, bu cho'chqachalarni yozib ko'rsatib qo'yamiz. Nimaga qodir ekan. Hammasini havoga cho'ktiraman. Havoga emas, obunachilar, cho'chqa yemanglar, eng muhimi. Mol yesanglar ham cho'chqa yemanglar. Endi bizlar, oho, bu yerda 1 milliardta narsalar bor ekan. Nima aytganchalik shu yerga solib qo'yganimmi? Bilmasam. Oho, hamma narsani o'zi hal qilib qo'yibdi-yu. Toshli generator bor-ku, nima qilaman buni? Menimcha, bu yerda bitta narsa xato ketganga o'xshaydi. Desam, hammasi to'g'ri ekan. Bitta lava qo'ysang yetdi ekan. Buni sindiramiz. Mana shular, bir ikkita toshga olaymiz. Ammo bu yaramas tosh olinmaydi. Bu yerda qiziqarli narsa yo'q ekan. Shuning uchun to'g'riga boramiz. Yo shu yerda muhimi, bu yerda yaqin shu. Keyin bu portalga boramiz. Keyin nima bor u yerda, bilmayman. Ketdik bo'lmasa. 20tacha yetib qolsa kerak. Yo yetmasa, yana qaytadan yasab kelamiz. Obunachilar, bugun bizlar mana bitta qism bo'ladi, chunki men buning hammasiga boraman. Albatta, sizlar shuning uchun layk bosib, obuna bo'lib qo'yib, kommentariya qoldirib, xohlagan narsalaringizni yozib qoldiringlar. Va men zo'r videolar chiqarishga harakat qilaman, obunachilar. Bo'l, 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 bo'l. Ozginagina yetma. Mayli. Ketdik bu yerda. Dadasi olib kelamiz. Uchta joyga bordik o'zi. Men dunyodagi eng yomon xabarga yo'l qildim. O'tda yo'qqa yubordim ataylab. Endi nima qilaman? Gul juda ham oz qolgan, ko'rib turganday. Yiqilib tushmasam bo'ldi shu yerda. Ketdik, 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 ketdik. Shalkerda meni narsalarim bor. Olib qo'yganman shalkerga narsalarim solib qo'yaman. Buni solamiz, buni solamiz, buni solamiz. Va bo'ldi. У нас bilmasam yasovdim, lekin mayli. Endi yana bunaqachalardan yasaymiz. Yasaymiz, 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 yasaymiz. Yasay. Yasa, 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 yasa. Bo'l, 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 bo'l. Tezlatishar ekan, motor o'rnatsam bo'larkan. Bo'lmayapti-yu. Bo'l, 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 bo'l. Bo'l, bo'l, bo'l. Bo'l, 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 bo'l. Va eng oxirgisidan obunachilar, vaqtimiz yetadi degan umiddamasman. Bitta shu yerga boramiz. Ha, nima edi? Jahl qilmaydi obunachilar. Bittasiga boramiz. Hamma videoda ikkita joyga boramiz. Va shu yerga boraman va video o'z nihoyasiga yetadi obunachilar. Va qo'yamiz, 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 qo'yamiz. Buni qo'yamiz. Yana, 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 yana. Yana oxirgisiga boray deb qolganman obunachilar. Obunachilar, videoni qotirib turamiz borganimcha. Ha, nima? Oddiy narsa, video deyapman men. Obunachilar, yana hammaga salom. Nimadir qotib qoldi, gapirdim. O'tirgan emas. O'tirgan ekanman. Tushib kelmay. Hozir bir nima xato ketganga o'xshaydi. Va bu amalga oshadi. 8 minutlik video edi. Video tugagan obunachilar, hammaga xayr bo'pti. O, bu yerda shu aytgan ferma bor ekan. Uni sindiramiz va biz ana portalga boramiz, bo'ldi. Chunki marvarid bu yaxshi bo'lmayapti obunachilar. Zaryad 14% bo'lib qoldi. Qanday bo'lyapti? Zaryad bo'lmayaptimi? Obunachilar, videoni tugatishga majburmiz. To'g'ri. Videomiz uncha uzun bo'lmayapti. Lekin mayli, bormaymiz. Ba'zan albatta uchtasiga boramiz. Keyin bu yerga boramiz yo bormaymiz. Hozir ko'rib olamiz. Balkim boshqa bir obunachilar. Ikkinchi qismida hammasiga borishga ulgurmadim. Lekin bu eng oxirgi qism va keyingi qismlarda boshqa qism topishga bu eng oxirgi qism bo'ladi, boshqa chiqmaydi. Yo, boshqa chiqadi. Shunchaki mana shunaqa uchinchi qismi chiqmaydi, chunki men uni chiqarishga loyiq emasman, juda yoqmay boryapti. Kundan kunga Skyblockda almaslar topardim, keyin almas aslaha qilardim. Skyblock yaxshi edi, lekin bu ham yaxshi. Bir tarafdan hozir videoni tugatamiz va hammasiga tupurgan holda videoni. Va shuning uchun va bloklarim tugadi, hammasi ishlatdim. Endi esa nima qilaman? Ay, mayli. Qo'yib ketamiz. Va amalga oshdi, obunachilar. Shunchaki balandga chiqamiz. Portalni tuzataman. Bu yerda, oho! Bu yerdagi zombilar bor shekilli. Yana bir ikkita. Nima deb yozilgan bu yerga? Get OBS N Shop. Nima deganini tushunmadim. Pastga kovladimi? Ruhim chiqdi. Ah, tushirib yubordim. Wither bilan urishim kerak edi shekilli. Chunki menda uchta bosh bormi? Uchta bosh bor esa. Bu portalni endi tuzat. Yo, yana ikkita olamizmi? Ha, mayli. Videoni tugatamiz. Hammaga xayr, obunachilar. Sizlar bilan men bo'ldim. Bugungi videomiz shundan o'zi nihoyat edi. Agar siz ham like bosib qo'ysanglar, bizlar ham zo'r bo'lardik, obunachilar. Hammaga xayr emas, hozir ma'noni ko'rsataydi. Uchinchi qism bo'lmaydi, obunachilar. Bo'lmay deb yozib qo'ydim. Hammaga xayr, obunachilar. Hammaga xayr, obunachilar.